Ayol ojizami yoki mo'jiza, balki ojizalik ostida saqlangan yuksak his tuyg'ulari bilan ham mo'jizadir. Ayol bahor gullaridek go'zal va yoqimli, nafislik yoki tubsizlikka cho'ktira oladigan yovuzlik ham bo'la olishi mumkin. Lekin shunisi aniqki, undan shunchaki foydalanib emas, samimiy mehr beribgina qalbidan joy olish mumkin. Mana bu chizmalar mening kompaniyam qurayotgan uylar. Mana bu yondagi qora rangdagilar esa Sardor akam qurishni boshlagan uylar va qurishni reja qilgan yerlar. Ko'rdingizmi? Ha, xo'sh. Sizga taklifim bor. Agar sotmoqchi bo'lsangiz, faqat menga sotsangiz. Puldan hech ham xavotir olmang. Aytgan narxingizni beraman. Kechirasiz, ismingiz? Sofiya. Azamat Karjov asari asosida mana shu serial suratga olinyapti, lekin ssenariy hali yozilishidan avval menga taklif bilan chiqishganda birozgina o'ylandim, chunki bu yerda boshida o'sha juda ham sodda ayol, hattoki ortiqcha o'ziga zeb bermaydigan eri juda ham yaxshi ishlab pul topishiga qaramasdan o'zini butunlay oilaga bag'ishida etgan ayol bo'lgan va undan keyin sekin-astalik bilan o'ziga bo'lgan ishonchni, o'ziga bo'lgan muhabbatni ham his qila boshlaydi. Birinchi navbatda ayol o'zini ham yaxshi ko'rish kerak degan tushunchani anglab yetadi. O'zimga juda ham ma'qul keldi va yaqin bo'lgani uchun temperamenti jihatidan o'zim ham juda ham tirishqoqman. Doim o'zim ustida ishlaydigan inson bo'lganim uchun menga yaqinday tuyuldi. Mana shu sabab rozilik bildirdim va qahramonimni ismiga ham ahamiyat beradigan bo'lsangiz, hozir zamonaviy tilda albatta Sofiya deyiladi, ammo u Sofiya, ya'ni sof, juda ham sof bo'lgan sodda dil qiz, ayol ramzida bo'lgan. Bu yerda o'spirinlik davrini ham ko'rishingiz mumkin. Men shu yoshimda 3 ta bolam bilan studentlik davrini ham o'ynadim. Sog' bo'ling. Dugoningiz ismi nima edi? Sofiya. Sofiya? Juda ham chiroyli ism ekan. Yo'q, rostdanmi? Nasibadan ham chiroylimi? Yo'q, ikkalasi ham chiroyli. Mayli, rahmat kattakon. Yur ketdik. Qizlar, kelinglar, tanishganimizni yuvmaymizmi? Mayli. Yo'q, biz vaqtimiz yo'q, uzr. Nimaga endi vaqtimiz bor? Vaqtimiz yo'q. Unda muzqaymoq yegani boraylik. Men muzqaymoqni yomon ko'raman. Yeymiz, boramiz. Kelishdik. Qani ketdik. Xo'p. Jinnimisan, tanimagan odaming bilan ergashib ketaverasanmi? Mayli, tanishamiz. Muzqaymoq bahona tanishib olamiz. O'zi muzqaymoq yeyishga ketayotdik-ku. Bo'ldi qani. Yuri. Juda ham sodda holatidagi qaynonasiga bo'lgan mehri, oilasiga bo'lgan mehri, ana undan so'ng 360 gradusga o'zgargandan keyin oilasini unga bo'lgan munosabati, uni qabul qilishga bo'lgan qiyinchiliklari, to'sqinliklari, hamma-hammasini boshdan kechirish kerak. Endi qo'limdan keldimi yoki yo'qmi, uddaladim yoki yo'q, buni men ayta olmayman. Tomoshabinlar faqat baho berishadi. Doimgidek ularni baholariga men albatta umidvor bo'lib o'tiraman. Agar yaxshi desangiz, davom etamiz, bo'lmasam to'xtatamiz bu ishlarni. Milliy telekanal orqali efirga uzatilishi kutilayotgan Boy xonim seriali aynan mana shunday nozik xilqat bo'lgan o'zbek ayolining shiddatli hayoti to'g'risida hikoya qiladi. Marhum erdan qolgan katta boylikni ushlab qolish va shu bilan birgalikda iffatini saqlagan holda katta biznesni boshqarish ayolning nozik yelkasiga tushadi. Erim ishlarini o'zim davom ettiraman. Uzr, faqat xafa bo'lmang. Sen xotin, meni kimligimni bilasanmi? Bilaman. Siz ham men kabi oddiy bir bandasiz. Sen men bilan o'ynashyapsanmi? Asar erkak kishiniki, Azamat Korjov. Bu yerda ayol kishining ruhiyati qo'shilgan. Endi erkak kishi o'zini ruhiyatini yozadi, deb ayol kishini his qilish qiyinroq bo'ladi. Bu yerda ekranizatsiyada bizani yutug'imiz ayol kishi ekranizatsiyasi o'sha ssenariy holiga keltirganda ssenariy muallifimiz Zuhmor Soliyev bo'ldilar. Bularni tandemi juda chiroyli chiqdi va shundan keyin kim qaysi aktyorga tashlasa ssenariyni nima qilsa, o'zi xursand bo'lib rozi bo'ldi. Nafs yo'lida hech narsadan qaytmaydigan kimsalar esa qahramonimiz atrofini o'rgimchak to'ri singari o'rab olishga harakat qiladi. Eng achinarlisi shundaki, yosh farzandlari bilan beva qolgan ayolning yaqinlari, qarindoshlari ham fursatdan foydalanish payiga tushadi. Qo'ying shu pochchamni ishlarini. Bir umr biznes nimaligini bilmagan ayolsiz. Nima? Endi biznesmen ayol bo'lmoqchimisiz? Siz pochchamni ulushini sotingda qutuling. Bo'lmasa, ularni o'zi qo'lingizdan tortib oladi. Men erimni korxonasini sotsam, xuddi
İrim xotirasini ham sotayotgandek bo'lyapman-da opa. Xudo ko'rsatmasin, ertaga oldindan aytib bo'lmaydi-yu, to'g'rimi? Nimadir bo'lib qolsa. Yoki bo'lmasa, ertaga hech voqosiz qolib ketadigan bo'lsam, 3ta bolamni qanaqa boqaman? Bizning jamiyatimizda beva qolgan ayollarga sen endi tulsan. Endi imkon qadar ovozing chiqmasdan uyda o'tir degan o'sha eskidan qolgan shunchalar qolib ketgan tamg'aday bo'lib, nima uchun axir agar u boqmasa oilasini, bolalarini kelib kim boqib beradi? Oilasini kim oyoqqa qo'yadi? Farzandlarini kim o'qitadi, kim uzatadi? Bu narsani ayol kishi hozir qilishga majbur bo'lgan bizning serialimizda va uddalay oladimi yoki yo'qmi? Albatta, serialni tomosha qilgandan so'ng tomoshabinlar bunga guvohlik qila oladi. Oddigina, kamtargina, soddagina o'zbek ayolidan to o'sha milliarder xonimgacha bo'lgan bosib o'tgan qadamlarini, yo'lini tomoshabinlar qahramon bilan birgalikda albatta ko'rishadi degan umiddamiz. Men muzqaymoq olib kelaman. Qanaqasidan yeysizlar? Men yemayman, rahmat. Menga bananlisi. Aha. Xo'p, sizgacha? Yo'q, rahmat. Yaxshi, men hozir. Qayerdan ham kartmonimni tushirib qo'ydim. O'zi hammasigacha sen aybdorsan. Senga telefon qilaman deb bo'ldi shu. Voy, to'g'ri, rahmat. O'shaning uchun darsga vaqtida kelish kerak. Undan keyinchi nimaga nasiba deb tanishtirding ya o'zingni? Ajab bo'pti. Voy. Mayli. Bilasizmi, menimcha kattalarni gapi bor-ku, o'qimishli, dono, aqlli ayol kelajakni tebratadi deb. Bu yerda kelajak deganda farzandlarini, kelajakdagi o'qimishli farzandlarini nazarda tutilyapti. Shuning uchun hech bir qiz ayolimiz o'qishdan toymasligi kerak. O'zini ustida ishlashdan to'xtamasligi kerak va o'ziga bo'lgan ishonchni hech bir vaqtda yo'qotmasligi kerak. Voqealar rivoji davomida ayol sabr-matonati, qing'ir ishlar bilan nafaqat o'zini, balki yaqinlarini ham xarob qilgan ayollar qismatining guvohi bo'lishingiz mumkin. Nima qilyapsiz, kuppa kunduzi? Opam ko'rib qolsa, bilasizmi nima bo'ladi? Ikkalamiz ham davdalamiz chiqadi. Opa hech narsa qila olmaydi. Kerak bo'lsa, opangni qo'yib senga uylanaman. Kerak emas. Oldim. Menga va'da qilgan uyni olib berasiz. Keyin o'sha uyda bemalol siz bilan ko'rishamiz. Olib beraman dedim-ku. Qachon olib berasiz? Baxt ostiga obruzga solishtiradigan bo'lsak, ikkalasi ham ishbilarmon, o'ziga ishongan, jiddiy, kam gap inson. Umumiylik bor, no bu yoqdagi voqealar bu yoqdagi voqealarga umuman to'g'ri kelmaydi lekin. Xarakter jihatdan umumiylik bor biroz. Hammaga omad tilayman. Menga yoqadigani Ibrohimda har doim ishlaydigan jamoasi yoshlardan iborat. Endi yoshlarni ko'rsang, yoshligi esga tushadi, ham ko'proq ishlagim keladi, mana bir ijod qilgim keladi. Shunga hamma jamoaga shu serialdagi jamoaga faqat omad tilayman. Nafaqat bu serialda, umuman bizning sohada, shu san'atda juda ko'p o'zgarishlar bo'lyapti. Yaxshilikka hammasi. Lekin o'zini jaha balan olyapti. Yana qaysarlik qilishga o'ylayman. Aftidan bo'sh kelmayapti bu. Shunaqa. Men 2 kundan keyin Safiya bilan uchrashaman. Hayotini oilasiga bag'ishlagan ayol uchun aslida eng to'g'risi nima? Farzandlari kelajagi uchun barcha to'siqlardan o'tishmi yoki zaifalik ortiga berkinib oqim bilan harakatlanishmi? Bu tinimsiz kurashlarda Safiya oilasi mustahkamligi va shu bilan birgalikda ayollik shanini saqlay oladimi? Bularning barini Boy xonim seriali efiri mobaynida bilib olishingiz mumkin. Tez kunda o'tkazib yubormang.